አሰላሙ አለይኩም ሁርማቴ ታላባላር ብጎንበዝ ጅስሞኒ ማዳንያድና ዛ ያስበኒ ቱዲ ከስፋነዳም ስፖርት ማሽክሎታር ጀራዮንደ ጅስሞኒ ይብላማን የሚየላሽኒ አኸሚያተ ማውዙሱ ብላን ተንሽ በጣምስ አበሎን በር ስፖርት ማሽክሎታር ጀራዮንደ ስፖርትችላርደ ቀንደ ዩክላማላር ቤርላደ ularning ahamiyati nimalardan iborat? Jismoniy mashqlar yuklamaning qaysi ko'rsatkichlari orqali aniqlanadi? Ularning o'ziga xos bo'lgan shiddati, ishning davom etishi, alohida mashqlar oralig'idagi dam olish xususiyatlari va ularning takrorlanishlari shu bilan bir qatorda yuklamalarning hajmi, intensivligi, me'yori hamda ularning turlari bilan bir qatorda sportchilarga berilayotgan yuklamalarning o'ziga xos bo'lgan belgilari nimalardan iborat ekanligi to'g'risidagi bir qator kerakli ma'lumotlarni berib o'tamiz. Jismoniy mashqlar yuklamalanishi quyidagi ko'rsatkichlar bilan aniqlanadi. Mashqning o'ziga xos xususiyatlari, bajarilish shiddati, ishning davom etishi, alohida mashqlar oralig'idagi dam olish xususiyati va ularning takrorlanish soni. Bu jarayonlarning nisbati mashqlarning yuklamasini, mashqlarning hajmini, yo'nalishi hamda organizmga ta'sirini aniqlashdan iboratdir. Jismoniy yuklamalarni taqsimlashda va uni ilmiy asoslashda tekshiruvchining funksional imkoniyatlari bo'yicha 3 tomonlama yondashish mumkin. Birinchidan, jismoniy yuklamalarni taqsimlashda alohida fiziologik ko'rsatkichlarni, qisman yurak qon tomir tizimi bo'yicha kislorod talabi, o'pka ventilyatsiyasi va boshqa ko'rsatkichlarni hisobga olish. Ikkinchidan, jismoniy yuklamaning shiddatini, harakatlanishni maksimal tezlik bilan o'zaro bog'liqligidagi me'yorlash. Uchinchidan, tanadagi maksimal energiya imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda yuklama shiddatini baholashdan iboratdir. Shu narsani alohida ta'kidlab o'tish kerakki, biz jismoniy tarbiya darslarida bevosita sportchi o'quvchilarning yurak qon tomir tizimidagi yani puls ko'rsatkichlarini aniqlash uchun pedagogik nazorat turi hisoblangan pulsometriyadan foydalanamiz. Ya'ni dars boshlanishidan dars yakunigacha bo'lgan aynan bitta o'quvchi tanlab olib, uning puls ko'rsatkichlari bevosita 3-5 oralig'ida aniqlab boriladi. Hamda oxirida bayonnoma tuzishda inobatga olinib, har bitta dars qismlari uchun berilgan yuklamalar hajmi hisoblanadi hamda yurak tomir urishining egri chizig'i shakllantiriladi. Egri chiziqqa shakllantirilgan puls ko'rsatkichlarga qarab darslar katta maksimal darajadami, o'rta darajadami yoki past darajada tashkil etilganligiga yuklamalarga qarab baho beriladi. Aynan mana shu metodika sport mashg'ulotlarida ham mavjud. Ya'ni biz bugungi metodikamiz 12-13 yoshli yosh kurashchilarda Sarbanov metodidan foydalangan holatda yuklamani shug'ullanuvchi organizmga ta'siri bilan tanishib o'tamiz. Albatta, bu metodikaning o'ziga xos bo'lgan xususiyati, ya'ni mashg'ulot davomida faqatgina 5 marotaba o'lchanishidan iboratdir. Ana endi jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ikkita jadval mavjud, ya'ni birinchi jadvalimizda bu yerda jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, tanlab olingan 10 ta shug'ullanuvchi birinchi ustunda bo'lsa, ikkinchi ustunda tayyorlov qismi statik turib turgan holatdagi, parter holatdagi o'zaro bellashuv va yakuniy qism, ya'ni 120 daqiqalik sport mashg'ulotlari tahlil qilingan. Bunga tayyorlov qismi 40 daqiqa, statik tik turgan holatda 35 daqiqa, parterda turish 20 daqiqa, o'zaro bellashuv 15, yakuniy qism uchun esa 10 daqiqa ajratilgan. Endi biz birinchi navbatda nimani inobatga olishimiz kerak? Shug'ullanuvchilar tanlab olingan 10 nafar shug'ullanuvchining har biriga sekundamer taqdim etiladi. Sekundamer har mashg'ulotning birinchi o'lcham ko'rsatkichi, ya'ni 40-chi daqiqada ko'rsatilgan puls ko'rsatkichi so'raladi. Ya'ni 10 sekundga olib, 10 sekundda ko'rsatilgan natija birinchi ustunga yozib boriladi. Mana bu yerda birinchi ustunga yozib boriladi. Misol tariqasida aytishimiz mumkin. Birinchi puls ko'rsatkichimiz, demak, tayyorlov qismining yakunida, ya'ni 40-chi daqiqasida biz ko'rsatkichni olganmiz. Amonov, Tursunov, Jabborov, Aliyev, Shoyimov, Atoyev, Berdiyev, Mahmudov, Varotov, Ulug'ovlarda, demak, tayyorlov qismining 40-chi daqiqasida siz ekranda turib ko'rib turgan ko'rsatkichni ko'rsatganligidan dalolat beradi. Ya'ni 20, 19, 18, 17, 21, 22, 22, 20, 18 va 20. Bular 10 nafar shug'ullanuvchining 10 sekundda ko'rsatgan natijasi hisoblanadi puls ko'rsatkichi. Ana endi ikkinchi o'lchash davomiyligi statik tik turgan holatda mashg'ulotning 75-chi daqiqasida yana o'lchanadi 10 sekundda 26, 28, 26, 24, 24, 25, 26, 22, 23 va 26 ko'rsatkichni ko'rsatadi.
keyingi o'lchash vaqtimiz, ya'ni parterga shug'ullanuvchilarimizning parterga turgan holatdagi ko'rsatkichi bu mashg'ulotimizning 95-daqiqasiga to'g'ri keladi. Bunda 27, 29, 26, 25, 25, 27, 29, 30, 30 va 29 ko'rsatkichlari 10 sekundda ko'rsatilgan shug'ullanuvchilarimizda ana endi o'zaro bellashuvlarda bu ko'rsatkichlar sezilarli darajada o'sgan. Ya'ni 30, 29, 30, 28, 28, 32, 31, 33, 29, 29. 10 sekundda ko'rsatilgan natija mana bu ustunda keltirib o'tilgan. Ana endi yakuniy qismda bu bo'ladi 120-daqiqada. Bu yerdagi ko'rsatkichlarga e'tibor beradigan bo'lsak, 21, 22, 20, 20, 18, 16, 19, 20, 20, 21 ko'rsatkichni ko'rsatilgan. Ya'ni o'quvchilar yoki shug'ullanuvchilar dastlabki holatga ko'rsatilgan pulsoid ko'rsatkichlardan ko'rinib turibdiki, o'z holatiga to'la qayta olganligidan dalolat beradi. Endi ko'rsatilgan ko'rsatkichlarni, mana bu yerda 10 sekundda sportchilar ko'rsatgan ko'rsatkichlarni baholash uchun biz ballar shkalasiga o'tamiz. Ballar shkalasi mana bu jadvalga e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Mana 10 sekund puls ko'rsatkichining 10 sekunddagi natijalari mana bu yerda keltirib o'tilgan. 10 sekundda 18 marta ursa, 19 marta ursa demak 1 ball, 20 marta ursa 2 ball, 21 3 ball, 22 4 ball, 23 5 ball, 24 6 ball, 25 7 ball. Demak mana shu 7 ballgacha bo'lgan jarayonda ballar taqsimotiga o'tadigan bo'lsak, 1 2 3 4 5 6 7 ballar bilan baholanganlar. Bu demak 6 ballgacha bo'ladigan jarayonni hisobga olgan holatda aerob rejim kislorodga to'yingan qon. Bu yerdagi tomir ko'rsatkichi normadaligidan dalolat beradi. Bu ko'pincha mashg'ulotning qaysi qismlarida to'g'ri keladi? Tayyorlov hamda yakunlov qismlarida. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mana bu 30gacha bo'lgan ko'rsatkichda esa aralash rejim anaerob va aerob holat, ya'ni 80% ko'rsatkichda 150 dan 180 zarbagacha daqiqasida. Bu yerda kislorodga to'yingan hamda kislorodga qarzdorlik holatlari kuzatilgan, kislorodli va kislorodsiz. Keyingi 31, 32, 33, ya'ni 10 sekundda xuddi shu ko'rsatkichlarni ko'rsatadigan bo'lsa, bu yerda kelib 21, 25, 35 ballar bilan taqsimlanadi. Bu yerda kelib 180 daqiqadan yuqorini tashkil etadi aerob glikogen rejim, ya'ni kislorodga qarzdorlik juda ham yuqori ekanligidan dalolat beradi. Biz ballar bilan 10 sekundda ko'rsatilgan ko'rsatkichlar mana bu ustunda, demak, mana shu ustunlarni birma-bir ballar taqsimlab chiqamiz. Masalan, Amonovda 10 sekundda 20 marta urgan. Jadvalimizga qaraymiz, 20 marta urgan bo'lsa, demak 2 qo'yamiz. Mana bu yerda 2 qo'yilgan. Tursunov Alisherda 19, demak 10 sekundda 19 marta urgan. Demak, bu yerda jadvalda 1 ball. Barcha ishtirokchilarda xuddi mana shu tartibda ko'rsatgan natijasiga qarab ballar taqsimlanib chiqadi. Bu tayyorlov qismida ham, statik holatda ham, parterda ham, o'zaro bellashuvda va yakuniy qismda ham mana shu ballar jadvaldan foydalangan holatda har bir puls ko'rsatkichi uchun rejalashtirilgan ballar taqsimoti qo'yib chiqiladi. Keyin jamini chiqarish uchun biz mana bu yerda ballar qo'yilgan, mana shu ballarni mashg'ulotga ketgan, ya'ni daqiqasiga ko'paytirib chiqamiz. 2 ni 40 ga ko'paytiramiz, 8 ni 35 ga ko'paytiramiz, 10 ni 20 ga ko'paytiramiz, 17 ni 15 ga ko'paytiramiz, 3 ni 10 ga ko'paytiramiz. Degan barchasini qo'shib chiqqanimizdan keyin bizga yig'indi hosil bo'ladi. Demak, birinchi ishtirokchimiz 845. Xuddi mana shu shaklda qolgan ishtirokchilarni ham balini, demak, mashg'ulotning daqiqalariga ko'paytirib chiqib, jami daqiqasini keltirib chiqaramiz. Mashg'ulot jarayonida 5 marotaba shug'ullanuvchilarning tomir ko'rsatkichlari o'lchanadi. Natija mashg'ulot qismlarining oxirida 10 sekundda o'lchanib, mana bu yerdagi ustun haqida gap ketyapti. Demak, qo'yilgan ballarga, mana bu yerdagi ballarga, ko'rsatilgan ballarga baholanadi va ballar tayyorlov barcha mashg'ulotlar uchun ajratilgan vaqtlarga ko'paytirib boriladi. To'plangan ballar, mana bu yerda to'plangan ballar oxirida sarhisob qilib chiqqandan keyin barcha yig'indilar qo'shiladi va qo'shilgandan keyin shug'ullanuvchilar soniga bo'linadi.
Bo'lganimizdan keyin biz tahlil qilgan mashg'ulotdan chiqqan javob 889.5 javobi chiqdi. Ya'ni agar javobda Sarvanov metodida xuddi shunday deyilgan. Agar javob 600 dan 900 gacha bo'ladigan bo'lsa, o'rtacha boshlang'ich yuklama shug'ullanuvchilarga berilganligidan dalolat beradi. Demak, biz tahlil qilgan mashg'ulot o'rtacha boshlang'ich yuklama berilganligidan dalolat beradi. Shuni hisobga olgan holatda shug'ullanuvchilardagi holat ham barqarorligi ko'rinib turibdi. Bugungi mashg'ulotimizning asosiy maqsadi sport mashg'ulotlari jarayonida sportchilarning yurak tomir ko'rsatkichlarini aniqlashdan iborat edi. Agar biz shular to'g'risida qisqacha bo'lsa ham ma'lumot berib olgan bo'lsak, demak biz maqsadimizga erishdik. Shu bilan bugungi ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.